Kecha cho'mildim, endi qizlarga xushbo'yligim bilan zarba beraman. Jononasan de, yagonasan de. Ayajon, sevgi saytlarida solingiz, yana uchrashuvga ketdi. Muhabbat men senga. Voy, latofatli bolam, sepmagan shu bitta dexlofos qoldida. Ish qilib endi shu oyoq kiyimini yechib qo'ymasa bo'ldi. Oo, bu yerlarda atir zavod yo'q edi-ku. Buncha xushbo'y hid qayerdan kelyapti? Ha, falon pullik духи ishlatgandan keyin kerak bo'lsa zavodda effektini berib yuborar ekanda. Ko'chaning bir burchida. Voy bechora, xushbo'yligimga yurak dosh berolmadi. Meni iforim даже qushlar hayotiga xavf solyapti. Приятный ligimni dozasi oshib ketdimi deyman. Odamlar meni hadimga yechinaveryapti-ku. Parfyum kinosidagi ana xushbo'y hid taratuvchi bolamanmikan yoki de. Erga tegsam, sizdek latofatli bolaga tegaman-da, roziman. Yes, xushbo'y hidim qizni yuragini zabt etdi. Faqat dadamni bir og'iz gaplari bor ekan. Kiring qani, kuyov.